Assalomu alaykum, qadrli ko'ruvchilar. Biz bugun mana xontaxta qilyapmiz. Mana shu xontaxtadan oyoq bo'ladi. Bu rossiyski qarag'ay taxtasi bo'ladi. Shu biz taxtadan mana xontaxtadan oyoq bo'ladi. Biz shundan fason berib, gullar bilan mana qo'yib chiroyli ko'rinishini yasayapmiz. Ikki tane hozircha mana stanogimiz bor. Mana shu stanokda gullarni chiqardik, chiroyli ko'rinish uchun ikki tane yasadik. Endi hozir mana shu ikkovini xuddi shunday qilib chiqaramiz. Qadrli ko'ruvchilar, yana bir narsani unutmanglar. Biz mana shuni shunday qo'yib turib, mana sentrdan chizib olishimiz kerak. Shunday qilib chizib olsak, nimaga deganda hozir ko'rasizlar. Shunday chizib turib, bizning mana shu bagaj qolani motisha shuni sentrga qo'yib turib, mana sentr ko'rasizlar. Yaxshi ahamiyat berasizlar sentrga qo'yib turib. Qo'yasizlar, sababi bu hozir qarab turinglar. Sinovga kelganda mana shu mana teshikcha bor, kichkinagina. Mana shu stanogimizni ham uchlikkina narsasi bor. Shu yerga shunday qilib qo'yamiz. Va shu tarzda to'g'ri qo'yib turib, ahamiyat berib yaxshilab ko'ngil bilan bir ishni qilayotganda ko'ngil berib ish qilish kerak. Shuni ko'ramiz mana. Bunga yaxshilab ahamiyat berish kerak. Tekis qo'yish kerak. Bir yog'i katta, bir yog'i kichkina bo'lmasi kerak. Sababi bizning gullarimiz chiroyli chiqmay qolishi mumkin. Tuni ko'rinib qoladi. Mana shunday ko'rib turganingizlarday, razmerini olish kerak. Xontaxtani yonboshidagi reykalari va materiallar bo'ladi. Biz mana shu materiallarni o'z razmerida qirqib turib, mana bu chizib olamiz. Mana keyin stanokka qo'yamiz. Stanokka to'g'rilab turib, stanokka to'g'laysdan keyin shunday qilib hammasini burchaklarini burchak qilib aralaymiz. Sababi bu material bilan mana shu materialni burchakni aralasangiz, ikkalasi mana shunday keladi.
mana bu hali sizlarga aytib o'tib ketganday bizning stolimizning oyog'i noshkasi bo'ladi. Noshkasini hozir sinovdan o'tgan burchaklariga stolimizni tekizlaymiz. Burchakni shunday qo'yib turib, shu tarzda shunday qo'yib turib, samolyot bilan beshlik samolyot bilan qatiramiz. Bu yerga bitta, bu yerga bitta. Hali aytib o'tganimdek, mana bu ikkita materialni shu bizning xotirdan o'rtasiga qatildik. Mana shu qutimiz sinib ketmaslik uchun, va teshmaslik uchun shunday qilib, mana burchaklarni burchakka qo'yib, tekizlab turib, tekis qilib qo'yamiz. Tekis shu turgan holatda qoqib olamiz. Turli burchak keyin o'rtadan qilamiz. Mana shunday qilib bizning xontaxta ham bitdi. Mana oila bilan bir oila o'tirib mazza qilib boshlasa bo'ladi. Ko'ringlar, mana biz xontaxtamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.